Tanaffus 1844-yilning yozida Britaniyaga davlat tashrifi bilan kelganida shoh Nikolayning o'zi birinchi bo'lib kelishuvi uchun qo'l cho'zdi. Avvaliga kutayotgan rus mehmonini vahshiy yovvoyidan sal yaxshiroq bo'lsa kerak deb o'ylagan 25 yoshli qirolicha Viktoriya shohni ko'rishi bilan uning jozibador qiyofasi va nazokatli xulq-atvoriga maftun bo'lib qoldi. Uning ko'rinishi juda o'ktam degandi u. Qarashi shu qadar salobatliki, bu kabi ifodani hech qachon ko'rmaganman. Ser Robert Peel va Britaniya tashqi ishlar vaziri Lord Aberdeen bilan bo'lgan muzokaralarda imperator faqat tinchlikni xohlashi va Osiyoga, ayniqsa Hindistonga nisbatan hududiy ambitsiyalari umuman yo'qligiga ularni ishontirdi. U asosan o'zi Yevropaning kasal odami deb ataydigan Usmonli Turklar imperiyasining kelajagidan xavotirda ekanini aytdi va sodir bo'lishi muqarrar deb hisoblayotgan hodisa bu mamlakatning parchalanishidan qattiq tashvishda ekanini tan oldi. Ammo uning xavotiri ko'proq bu davlat bo'linib ketsa, o'z ulushini ola bilishi bilan bog'liqqa o'xshardi. Peel va Aberdeen Usmonli Turklar imperiyasi tez orada qulashi mumkinligiga unchalik ishonmasa-da, Nikolay bir narsani, mabodo shunday bo'lsa, Yevropa davlatlari o'rtasidagi umumiy kelishuvning oldini olish istagiga ular ham xayrixoh ekanini his etdi. Imperatorning fikricha, bu muqarrar urushga olib borardi. Har ikki tomon ham turk sultonini iloji boricha taxtda ushlab turishga kelishishdi. Nikolay vataniga agar Turkiya bo'linib ketsa, Buyuk Britaniya hamkorlikda harakat qilishga va'da berdi degan taassurot bilan qaytib ketdi. Ammo inglizlar uchun bu munozaralar garchi samimiy bo'lsa-da, kelajakdagi biron bir hukumat uchun majburiy deb hisoblash mumkin bo'lmagan mavhum niyatlar bayonotidan iborat edi. Bu tushunmovchilik o'z navbatida har ikki tomon uchun hali juda qimmatga tushadi. Ayni paytda bu ikki davlat bir-birining bepoyon cho'l va tog'lar ajratib turadigan Osiyodagi yerlariga har qanday dushmanlarcha yoki tahdidli harakatlarni amalga oshirishdan tiyildi hamda bezor qilib yuborgan qabilalarni bo'ysundirish orqali o'z chegaralarini mustahkamlashga kirishdi. Ruslar o'z chegaralarini hech qanday qonunlar amal qilmaydigan qozoq dashtlari bo'ylab Oksning shimoliy egizi Sirdaryo qirg'oqlarigacha surib bordi. 1853-yilga kelib ular Orol dengizidan to daryodan 400 kilometr yuqoridagi Oqmachit va Markaziy Osiyoning qoq yuragigacha bo'lgan yerlarda istehkomlar qurdi. Ushbu soqchi postlarni oziq-ovqat va boshqa mahsulotlar bilan ta'minlab turadigan ikkita kichik bug' kemasi quruqlik orqali bo'laklarga bo'lingan holda olib kelinib, Orol dengizida yig'ildi. Bu keskinlikning yumshash davrida inglizlar yanada faollashdi. Afg'onistonda xo'rlanganlaridan so'ng 1843-yilda ular Sindni istilo qilishdi. Inglizlarning bu ishini bir tanqidchi xuddi ko'chada kaltak yegan bezori uyiga borib, o'chini xotinidan olgandek bo'ldi deya ta'riflagandi. Keyinchalik ular Ranjit Singh vafotidan beri tobora itoatsiz bo'lib borayotgan Panjob sikhlariga qarshi ikkita kichik ammo qonli urush olib borishdi. 1849-yilda esa bu keng va qimmatli hududni o'z yerlariga qo'shib oldilar. Shimoliy Kashmir Panjobdan ajralib chiqqan va hozirda Britaniyaga bo'ysunuvchi hukmdor nazorati ostida edi. Bu o'zgarishlardan keyin Britaniya Hindistoniga endilikda o'z taxtida mustahkam o'tirgan Do'st Muhammad yangi qo'shni bo'ldi. Aftidan inglizlar orasida surgunda yurganida Afg'on shohida ularga nisbatan iliqlik paydo bo'lgan va u britaniyaliklarga ehtiyotkorona do'stlik munosabatlarini namoyish qilayotgandi. 1853-yilda shoh Nikolay jon jahdi bilan o'rnashishni xohlagan murosa davri to'satdan barbod bo'lmaguncha bu ikki davlatning Markaziy Osiyodagi holati shunday edi. Tanglik belgilari ancha vaqtdan beri o'zini namoyish etayotgandi. 1848-yili bir vaqtning o'zida Yevropaning qator poytaxtlari
Parij, Berlin, Vena, Rim, Praga va Budapeshtda inqilob yuz berdi. Hukmdorlar va tobelar, qonunlar va tartibsizliklar o'rtasida ega bo'lganlar hamda ega bo'lishni istaganlar orasida butun qit'a bo'ylab ommaviy kurash boshlandi, deb yozganda yana bir bor tashqi ishlar vaziri bo'lgan Lord Palmerston. Doimo inqilobdan qo'rqib yashagan Nikolay birdan Rossiyada mavjud bo'lgan ozgina erkinlikka ham chek qo'ydi. Shohi zudlik bilan mahoratli qo'mondon Paskevich boshchiligidagi qo'shinni o'zi Rossiyaga qarshi fitna va inqilobiy harakatlarning markazi deb hisoblagan Vengriyaga yubordi. Vengriyada qo'zg'olon bostirildi va uning rahbarlari qatl etildi. Nikolay inqilobning Rossiyaga tarqalishiga to'sqinlik qildi, lekin buning evaziga u hamma joydagi liberallar va boshqalarning adovatiga, shuningdek, Yevropaning jandarmi degan nomga ega bo'ldi. U qirolicha Viktoriyaga faqat Britaniya va Rossiya anarxiyadan qutulganini, endi unga qarshi kurashish uchun birlashishni taklif qilib maktub yozdi, lekin hech qanday javob olmadi. Ammo o'sha paytda Usmonli Turklar imperiyasining bir qismi bo'lgan muqaddas yerning xristian shaharlarni himoya qilgani sababli Britaniya janjalda ishtirok etishni xohlamagandi. Oqibatda bu ko'p yillar davom etgan Angliya-Rossiya kelishuvining barbod bo'lishiga olib keldi. Rossiya, Fransiya va Turkiya o'rtasidagi janjal sabablari bizni qiziqtirmaydi, ammo buning natijasida yuzaga kelgan tanglik shu darajaga borib yetdiki, Nikolay o'z qo'shiniga Turk sultonining Shimoliy Bolqon viloyatlariga borib, u yerdagi xristianlarni himoya qilishni buyurdi. Rus shohi turklarning chekinish haqidagi keskin talabini e'tiborsiz qoldirdi va bu ikki xalqni urush yoqasiga olib keldi. Ruslarni Yaqin Sharqdan uzoqlashtirishga qaror qilgan ingliz va fransuzlar Turk sultoni bilan ittifoq tuzishdi. Turkiya masalasida inglizlar bilan o'ziga xos munosabatlarni o'rnatganiga ishongan shoh Nikolay kelishuvni noto'g'ri talqin qilganini juda kech tushundi. Hech kim xohlamagan va osongina oldini olish mumkin bo'lgan Qrim urushi boshlandi. O'sha qonli mojaroning tarixi hammaga ma'lum va uni bu yerda qayta eslashga hojat yo'q. Shuningdek, buni katta o'yinning bir qismi deb ham bo'lmasdi, chunki u Markaziy Osiyoning dahshatli cho'llari va Hindistonga olib boradigan yolg'izoyoq dovonlardan uzoq bo'lgan ochiq jang maydonida katta qo'shinlar o'rtasida bo'lib o'tdi. Tez orada Hindiston mudofaasi uchun mas'ul bo'lganlar buning to'lqinini his etishdi. Britaniyaning qirg'iylari bu holatni ruslarni Kavkaz harbiy bazalaridan quvib chiqarib, Hindistonga bo'lgan tahdidni pasaytirish uchun yaxshi imkoniyat deb hisobladi. Xuddi ular kabi rus strateglari orasida ham Hindistonga yurish Qrimdagi g'alabani tezlashtirishga yordam beradi deb ishonganlari yo'q emasdi. Bu strateglar orasida Fors shohi saroyda faoliyat yuritayotgan graf Simonichning izdoshi qo'mondon Duhamel ham bor edi. U Buyuk Britaniya qo'shinlarini Yaqin Sharq teatri sahnasidan Hindistonga o'tkazishga majbur qilishga qaratilgan batafsil bosqinchilik rejasini taqdim qildi. Uning ta'kidlashicha, agar afg'onlar va ehtimol sikhlar ham talonchilik hamda boy yerlarni va'da qilish orqali bu harakatga jalb qilinsa, hujumni amalga oshirishda juda katta rus qo'shiniga ehtiyoj qolmasdi. Britaniya polklari chegaralar bo'ylab askarlarni joylashtirayotgan bir paytda ichkaridagi dushman, Hindistonning ulkan miqdordagi aholisi o'z xo'jayinlariga orqadan hujum qilishi uchun salgina turtki kifoya qilardi. Duhamelning rejasida deyarli hech qanday yangilik yo'q edi. Kinneir va boshqalar avval aytib o'tgan turli muqobil yo'llarni ko'rib chiqqach, Kaspiydan Astrobodga o'tishni, keyin esa Hirotga quruqlik bo'ylab yurishni taklif qildi. O'zi tavsiya qilayotgan yo'l istilo qo'shini uchun eng qisqa ekani va kam kuch talab qilishiga ishonchi komil edi. Chunki yo'nalish cho'llar, tog'lar, yirik daryolar va qo'shinning bu hududlarga yaqinlashishiga yo'l bermaydigan jangari qabilalardan xoli edi. Duhamel birlashtirishga umid qilgan rus, fors va afg'onlardan iborat kuchlar
Qobul yoki Qandahordan so'nggi hal qiluvchi hujumni amalga oshirishi kerak bo'lardi. Uning o'zi Qobuldan hujum boshlash tarafdori edi, chunki bu yo'l Haybar dovoni orqali Lahor va Dehliga olib borar hamda bu shaharlarning ko'p sonli mahalliy aholisi o'z xaloskorlari bilan birga katta kuchga aylanishi mumkin edi. Vaqt o'tishi bilan qo'mondonning rejasini amalga tatbiq etishning imkoni bo'lmay qoldi. Urush ruslar uchun juda yomon boshlangan va bunday sarguzasht uchun qo'shin ajratishning hech qanday iloji yo'q edi. Aslida bu rejaning muvaffaqiyat qozonish ehtimoli juda past edi. Qadimdan bir-biriga ashaddiy dushman bo'lgan Fors va afg'onlar rus qo'shiniga o'z hududlaridan o'tishga izn berish u yoqda tursin, kelishmovchiliklarni unutib, kuchlarini birlashtirishga ko'nish ham aqlga sig'maydigan ish edi. Nima bo'lganda ham ularda britaniyaliklarni bir chetga qo'yib, ruslarga ishonishi uchun yetarlicha asos yo'q edi. Bunday hamkorlik amalga oshgan taqdirda ham Kalkuttadagi harbiy ma'murlar bosqinchi kuchlar tor-mor qilinishiga qat'iy ishonardilar. Ammo bir masalada Dyamel haq edi. Chunki inglizlar tez orada ichki dushman borligidan xabar topishdi. Qo'mondonning rejasi o'z mamlakatiga hech qanday naf keltirmagan bo'lsa-da, u va shunga o'xshash boshqa reja haqidagi ma'lumotning oshkor bo'lishi urush tarafdorlari ingliz qirg'iylarining siyosiy hujumlari uchun qulay bahona bo'ldi. Bundan tashqari, doim inkor etishiga qaramay, bu Sankt-Peterburgning hali ham Hindistonni bosib olish niyati borligiga isbot edi. Bir necha yil davomida bunday bosqinchilik rejalari haqidagi maxfiy ma'lumotlar qulog'iga yetib borgan britaniyaliklarni navbatdagi xabar ham hayratga solmadi. Rossiya harbiy kuchlari ma'lumotlarni oshkor etishdan foyda ko'rishni o'ylagan bo'lishi ham mumkin edi, chunki bu ma'lumotlar inglizlarni Hindistondagi garnizonlarga keragidan ko'proq askar joylashtirishga majbur qildi. Xullas, katta o'yinning ishtirokchilari faqat inglizlar emasdi. Angliyaning Axilles tovoni Hindiston bo'lsa, Rossiyaning zaif joyi rus podshosi qudratiga jon jahdi bilan qarshilik qilayotgan mahalliy musulmon qabilalari yurti Kavkaz hisoblanardi. Qrimdagi urush tufayli bu yerdagi rus qo'shinlari soni keskin qisqartirildi. Bu qulay imkoniyat London va Kalkuttadagi urush tarafdorlarini Britaniyaning qo'lidagi ko'zir kartani ishga solishga undadi. Dovyurak imom Shomil va uning izdoshlariga nafaqat qurol-aslaha, balki qo'shin yuborish taraddudi boshlandi. Qo'llab-quvvatlash va soxta umidlar baxsh etgan Urquhart, Longford va Bell zamonlaridan beri mahalliy qabilalar Britaniyadan yolvorib yordam so'rar va hatto Shomil qirolicha Viktoriyaga shu haqda javobsiz maktub ham yozgandi. Gruziyada faoliyat yuritadigan ingliz korpusi degandi bir ingliz sharhlovchisi. Turk va Fors qo'shinlari yordami hamda Shomil boshchiligidagi tog'lik lashkarlar qo'llab-quvvatlovi ostida ruslarni Kavkazdan siqib chiqarishi aniq edi. Boshqalar Rossiya bilan urushni Sirdaryo bo'yida qurilgan rus qal'alariga zarba berish uchun yaxshi imkoniyat deb bilishdi. Ta'kidlanishicha, bu yerda Britaniya qo'shinlariga umuman hojat qolmasdi. Bir advokat aytganidek, mahalliy qabilalarga yetarlicha qurol va zarur maslahat berilishining o'zi bepoyon dashtda zaiflashib, yolg'izlanib qolgan rus postlarini asr boshida egallab olgan chegaralarigacha chekintirishga imkon yaratardi. Sankt-Peterburg Dyamelning rejasidan voz kechgani singari, inglizlar ham ruslarga qarshi qaratilgan shunga o'xshash rejalarni amalga oshirmaslikka qaror qilishdi. Afg'onistondagi sarguzashtlar dahshatlari hanuz yodidan chiqmagan inglizlarda, hatto o'zlari iltimos qilgan taqdirda ham Osiyodagi musulmon davlatlarning ishlariga yana aralashish xohishi yo'q edi. Ushbu ehtiyotkorona yangi yondashuv Afg'onistonda halokatli oqibatlarga olib kelgan tajovuzkor olg'a borish siyosatiga zid ravishda mohirona harakatsizlik doktrinasi sifatida nom chiqardi. Shuningdek, fransuzlar sharqda Britaniya manfaatlarini ta'minlash maqsadida Qrimdagi mojaroga tortilganliklaridan shubhalana boshladilar
va London bu shubhani tasdiqlaydigan har qanday harakatdan qochishga urindi. Aslini olganda, ayni paytda urush inglizlar va fransuzlar foydasiga hal bo'layotgandi. 1854-yil sentyabr oyida ular Qora dengizdagi Rossiyaning yirik harbiy dengiz tayanch punkti Sevastopolni qamal qilishdi. Chunki uning qo'lga olinishi va yo'q qilinishi Turkiyaning keyingi mustaqilligini ta'minlaydi deb hisoblashgan. Kurash 349 kun davom etishi va har ikki tomonning ham katta yo'qotish va talofatlariga sabab bo'lishi kerak edi. Rossiyaning taslim bo'lishi muqarrar bo'lib qolgach, Turkiyaga qarshi hujumi katta urushni keltirib chiqargani uchun shoh Nikolay chuqur tushkunlikka tushdi. U 1855-yilning 2-martida rus qo'shiniga shaxsan qo'mondonlik qilayotgan qishki saroyida vafot etdi. Shoh o'limiga rasman nafas yo'llarining og'ir yallig'lanishi sabab qilib ko'rsatilgan bo'lsa-da, ko'pchilikning fikricha, u sevimli armiyasining mag'lubiyatiga guvoh bo'lgandan ko'ra og'u ichib o'lishni afzal ko'rgan. Sevastopolning taslim bo'lishi va Avstriyaning unga qarshi urushga qo'shilishi xavfi sababli yangi podshoh Nikolayning o'g'li Aleksandr 1856-yil 1-fevralda dastlabki tinchlik sulhiga rozilik berdi. Kelishuv jarayoni bir necha hafta davom etib, Yaqin Sharq masalasini hal qilish uchun chiqarilgan Parij kongressida yakun topdi. G'oliblarning asosiy maqsadi ruslarni Yaqin Sharqdan uzoqlashtirish va mag'lublarga Qora dengiz mintaqasi bo'yicha qattiq shartlar qo'yish edi. Uning suvi va qirg'oqlarida harbiy kemalar harakati, harbiy dengiz bazalari va boshqa istehkomlar qurish taqiqlandi. Bu shartlar barcha ittifoqchilarga tegishli bo'lsa-da, ruslar uchun katta zarba bo'lgani aniq. Shu bilan birga, Qora dengiz portlari barcha mamlakatlarning savdo kemalariga ochilishi kerak edi. David Urquhart, James Bell va 20 yillar oldingi Vixen ishida qatnashganlar uchun bu biroz kechikkan g'alaba bo'ldi. Ruslar, shuningdek, Dunayning quyilish qismi, Turkiyadan tortib olgan Batumi va Kars shaharlari, Shimoliy Bolqon hududlaridan hamda Turk sultoni yerlarida yashovchi xristianlar ustidan diniy protektoratlik qilish da'vosidan voz kechdi. Shubhasiz, bundan britaniyalik urush tarafdorlari norozi bo'lishdi. Ammo Britaniya o'zining asosiy maqsadlariga erishdi. Qora dengiz neytral hududga aylantirildi va Turkiyaning yaxlitligi Yevropaning yetakchi kuchlari tomonidan kafolatlandi. Rossiyaning Yevropa va Yaqin Sharqga bo'lgan ambitsiyalari to'sib qo'yildi. Rossiya o'zini Parij shartnomasiga ortiq daxldor emas deb e'lon qilishi uchun oradan 15 yil o'tishi kerak va u o'shanda Qora dengiz flotini qayta tiklashni boshlaydi. Ayni vaqtda esa kamsitilganidan g'azablangan rus qo'mondonlari yana e'tiborni Kavkazdagi Shomil va uning izdoshlariga qarshi urushga qaratdi. Bu safar ularni bir urinishdayoq butkul yakson etishga qaror qilishdi. Tashvishlari tugaganidan mamnun britaniyaliklarni yana bir ko'ngilsizlik kutib turgandi. Kutilmaganda sira hal bo'lmaydigan Afg'oniston muammosi yana yangiliklardan o'rin egalladi. Qrim urushi boshlanganida na inglizlarga va na ruslarga xayrixoh bo'lgan Fors shohi qaysi tomon bilan ittifoqchi bo'lishni bilmay boshi qotdi. Agar Buyuk Britaniya bilan ittifoqchi tutinsa, buning evaziga inglizlar unga qo'ldan boy bergan Kavkaz hududlarini ruslardan qaytarib olishda yordam berishiga umid qildi. Buning o'rniga ular forslarga qat'iy betaraflikni saqlashni maslahat berishdi. Forslar o'lgudek qo'rqqan ruslarning bosimi ostida urushga kirib, sharqiy Turkiyaga yurish qilishga majburlanayotganidan yaxshi xabardor Hindiston hukumatı Fors ko'rfaziga ogohlantirish tariqasida zudlik bilan harbiy kema yubordi. Bu ish berdi va Fors davlati butun urush davomida betaraf qoldi. Ammo ruslarning fitnalari bu bilan tugamadi. Britaniyaliklar Qrim urushi bilan ovora bo'lib turgan bir paytda Britaniya va Fors davlati o'rtasida urush keltirib chiqarish maqsadida Sankt-Peterburg forslarni yana bir bor Hindiston mudofaasi uchun juda ham ahamiyatli shahar,
Hirotga da'vo qilishga ko'ndirmoqchi bo'ldi. Nihoyat Rossiya forslarni inglizlar Hirotga egalik qilishga unchalik ahamiyat bermayotganiga ishontirdi. Fors shohi yo'lga chiqishga qaror qilgan vaqtga kelib, bu harbiy harakat ruslarga hech qanday foyda bermasligi aniq bo'ldi. Chunki Qrimdagi urushning natijasi allaqachon hal qilingandi. Hirot qisqa muddatli qamaldan so'ng 1856-yil 25-oktyabrda forslarga taslim bo'ldi. Kobulda Do'stmuhammad forslarning Hirotga hujum qilishni rejalayotgani haqida bir necha bor ogohlantirganiga qaramay, Hindistonga bir oy davomida yetib borgan bu yangilik inglizlarni hayratda qoldirdi. Do'stmuhammad forslarning Afg'onistonga bo'ladigan har qanday bosqinini yo'lga chiqarish uchun Britaniyadan qurol va yordam so'ragan, lekin bu behuda ketgandi. London general-gubernatoriga Kobul bilan samimiy munosabatlarni qo'llab-quvvatlagan holda qanday bo'lmasin, mamlakatning ichki ishlariga aralashmaslikni buyurdi. London fikrini o'zgartirganida esa juda kech bo'lgandi. Shunga qaramay, forslarni u yerdan tezda siqib chiqarish kerak edi. Aks holda Hirot fitnalar uchun avanpost yoki Hindistonga qarshi bosqinchilik bazasiga aylanardi. Ruslar Tehron bilan uzoq muddatli kelishuv tuzgani va unga binoan Fors shohiga qarashli istalgan yerda o'z vakolatxonalarini ochish huquqiga ega ekani yodda saqlanardi. Inglizlarning oldida ikki yo'l turardi. Yo Do'stmuhammadning roziligi bilan Afg'oniston orqali qo'shin tortib, forslarni chegara ortiga uloqtirib tashlash yoki dengiz harbiy kuchlarini Fors ko'rfaziga yuborib, shohning aqli kirib ortga chekinmagunicha portlarini o'qqa tutish kerak bo'lardi. Amaldagi general-gubernator Lord Kanning ayniqsa harbiy harakatlar uchun mablag' topishi qiyin bo'lgan Hindistondagi olg'a borish siyosatiga keskin qarshi edi. Qolaversa, u Afg'onistonga hatto Do'stmuhammadning umumiy kuchlari tarkibida bo'lsa-da, qo'shin yuborishda umuman rag'bat ko'rsatmadi. Menimcha buning imkoni yo'q, deb yozgandi. Chunki bu mamlakatda ingliz armiyasi Hirot haqida umuman qayg'urmaydigan. Lekin 1838-yil va undan keyin bo'lib o'tgan voqealarni yaxshi eslaydigan oddiy odamlar podasini quvib chiqarmay turib, o'zini ko'rsata olmaydi. Shunday qilib, bundan 17 yil oldin forslar Hirotni qamal qilgan paytda qo'l kelgan taktikadan yana bir bor foydalanishga, ya'ni Fors ko'rfaziga dengiz va quruqlikdagi harbiy kuchlarni yuborishga qaror qilindi. Bir paytning o'zida Hindiston hukumati urush holatini e'lon qildi. Britaniya tomonidan rasmiy ravishda urush e'lon qilinishi ta'tildagi parlamentning chaqirib olinishini anglatardi va ayni paytdagi bosh vazir Palmerston Rossiya bilan qimmatga tushgan urushdan keyin kanonerka diplomatiyasi o'z mahkamasida ham ma'qul ko'rilmasligini yaxshi bilardi. Ekspeditsiya haqidagi xabar Britaniyaga yetib borganida bir qator ingliz shaharlarida urushga qarshi namoyishlar boshlanib ketdi. 1856-yil 10-dekabr kuni qisqa, ammo shiddatli to'pga tutilgach, Bushir inglizlarga taslim bo'ldi. Shahar uzra Britaniya bayrog'i ko'tarilganida ingliz askarlari baland ovozda xursandchilik bilan uni olqishlashdi. Buni qirg'in uchun ishora deb o'ylagan himoyachilar va shahar aholisi sahroga qarab qochdi. Ammo britaniyaliklarda forslarga nisbatan hech qanday dushmanlik kayfiyati yo'q edi. Ko'pchilikning fikricha, asl aybdorlar boshqa yoqda edi. Zambaraklar o't ochish boshlanganda bir ingliz to'pchisi bu zarba ruslar uchun ser degandi. Lekin Britaniyaning harbiy qudrati Palmerston kutganidek tezda natija bermadi. Fors shohi bosh egishi, Hirotga bo'lgan da'vosidan butunlay voz kechishi va shahardan chiqib ketishi uchun yana ikkita harbiy harakatni amalga oshirishga to'g'ri keldi. Bu Hindistondagi inglizlar uchun ayni muddao bo'ldi, chunki mamlakat ichkarisida o'z hayotlariga tahdid tug'dirishi mumkin bo'lgan g'alayonlar ko'tarilayotgandi. Ko'pchilik oldindan bilmagan bo'lsa-da, Hindiston qo'zg'oloni zimdan kurtak otib kelardi. Buni sezganlar orasida Eldred Pottenger ham bor edi. O'limidan sal oldin u bir do'stiga yozgan maktubida shunday degandi:
Agar hukumat armiya mavqeini tiklash uchun zarur choralarni ko'rmasa, ishonchim komilki, sipohiylar qo'zg'oloni alanga olishiga bitta uchqun kifoya qiladi. Ammo Hindistondagi inglizlarning aksariyati mahalliy askarlarni bir ofitser tasvirlaganidek taqdiridan judayam mamnun, xushchaqchaq, mehribon, kamtarin va ishonchli deb o'ylardi. Biroq 1857-yil 10-may kuni Merathda boshlangan qo'zg'olon tafsilotlari yuqoridagi ta'rifga umuman mos tushmasdi. Hatto urush tarafdorlarining ayrimlari bu ishda rus yoki fors josuslarining qo'li borligiga shubha qilsa ham, qo'zg'olon Qirim urushi va Fors ko'rfazi ekspeditsiyasi singari katta o'yinning bir qismi emasdi. Darhaqiqat, forslar bu bilan ochiqchasiga maqtanayotgani xabar qilingandi. Ruslar g'alayonga aralashmagan bo'lsalar-da, sira tortinmay, qulay fursatdan foydalanib qolishga harakat qilishdi. 1858-yilning bahorida rus ayg'oqchisi Nikolay Xanikov Kaspiy dengizini kesib o'tib, Hirotga yetib keldi va u yerdan yashirin tarzda Kobulga o'tish hamda hukumat nomidan Do'st Muhammad bilan yashirin muzokaralar olib borishni niyat qildi. Afg'on hukmdori endigina inglizlar bilan bitim tuzgani va ularga nisbatan juda yaxshi munosabatda ekani hammaga ma'lum edi. Chunki Britaniyaliklar Afg'onistonga qadam bosmasdan turib, forslarni uning yurtidan haydab solgandi. U shubhasiz 20 yilcha avval Rus podshosining Kobulga tashrif buyurgan oxirgi agenti kapitan Vitkevich bilan vaqti chog' o'tgan damlarining og'riqli oqibatlarini ham esga oldi. Afg'on shohi Qirimdagi jang maydonida ruslarni inglizlar va ularning ittifoqchilari mag'lub etganiga guvoh bo'lgan Sankt-Peterburgning 18 yil ichida ikkinchi marta fors do'stlariga yordam bera olmay yuzi shuvut bo'lganini ham ko'rgandi. Do'st Muhammad raqiblaridan qaysi biri qudratliroq ekani va shu sabab yaxshi munosabatlarni saqlab qolishi kerakligini yaxshi bilardi. U eng ko'p xohlagan narsa Hirotga egalik qilish edi. Lekin ruslar bu shaharni unga tortiq qila olmas. Agar Hirot uning tasarrufiga o'tsa, ruslarning forslar bilan qiladigan ishi qolmasdi. Poytaxtda Hindistonda inglizlar qirg'inbarot qilingani haqida mish-mishlar tarqalganiga qaramay, Xanikovni Kobul haqida hech narsa bilmay turib Afg'onistonga yuborishdi. Do'st Muhammad mutaassib izdoshlari tomonidan kofirlarga qarshi qo'zg'olonga qo'shilishi uchun haddan tashqari kuchli bosim ostida qoldi. Lekin inglizlar ilgari o'zlari taxtdan majburan olib tashlangan hukmdorga mana shu borada chuqur minnatdorlik bildirsalar arzirdi. Britaniyaliklar ichki dushman bilan hayot-mamot jangini olib borayotgan bir paytda afg'onlarning g'alayonga aralashuvi xuddi orqadan pichoq urgandek bo'lar va bu hal qiluvchi zarbaga aylanishi ham mumkin edi. Do'st Muhammad mukofotini bir necha yil o'tgach olishi kerak bo'ladi. U 1863-yili o'z qo'shinlarini Hirotga boshlab kelganida inglizlar qarshilik ko'rsatishmadi. Ular qarib qolgan Do'st Muhammadning u qadar do'stona munosabat bildirmaydigan merosxo'ri hukmronligi ostida birlashadigan Afg'oniston Hindistonga xavf tug'dirmaslik uchun bo'lingan holda qolishini ma'qul ko'rishardi. Bu g'alabadan 9 kun o'tgach, keksa jangchi o'z davlatida tartibni tiklaganidan va ko'p yillar avval yo'qotgan viloyatida o'z nazoratini o'rnatganidan xursand holda vafot etdi. U tarix g'ayritabiiy aniqlik bilan takrorlanishini va 15 yil ichida Afg'oniston Britaniya bilan yana urushga kirishini bilmasdi. Lekin ungacha ko'p voqealar bo'lib o'tishi kerak edi. 1858-yilning bahorida qo'zg'olonning bostirilishi Hindiston uchun uzoq davom etgan oqibatlarni keltirib chiqardi. Bu mamlakatning boshqaruv tizimida katta o'zgarishlar qilinishiga va 2,5 asr mobaynida 250 million kishini boshqarib kelgan Ost-Indiya kompaniyasining tarqalib ketishiga sabab bo'ldi. Qo'zg'olon boshlangan paytda Hindiston rasman kompaniyaning London shahridagi Leadenhall ko'chasida joylashgan shtab-kvartirasi tomonidan boshqarilar, Downing ko'chasi va Whitehallning boshqaruvga aralashuvi tobora kuchayib borayotgan va aloqalarning yaxshilangani buni osonlashtirgandi.
1858 yili avgust oyida qo'zg'olonni keltirib chiqargan chuqur norozilik va adovatni bartaraf etish maqsadida Britaniya hukumati Hindiston aktini imzolab, kompaniyadan barcha vakolatlarini bekor qildi va uni to'liq qirolichaga topshirdi. Vazirlar Mahkamasida yangi o'rin, Hindiston davlat kotibi lavozimi yaratildi va eski boshqaruv kengashi o'zining qudratli prezidenti bilan tugatildi. Boshqaruv kengashi o'rniga 15 kishidan iborat maslahat kengashi tuzildi. Ulardan 8 tasini qirolicha tayinlaydi, qolganlari avvalroq kompaniya tomonidan tayinlangan odamlar bo'ldi. Shu bilan birga, general gubernatorga qirolichaning shaxsiy vakili sifatida Hindiston vitse-qiroli unvoni berildi. Hindiston qurolli kuchlari tizimida ham tub o'zgarishlar ro'y berdi va natijada uni dunyoning eng katta armiyalaridan biriga aylantirdi. Sipohiylarning o'z zobitlariga yoki ofitserlarning sipohiylarga bo'lgan ishonchini qayta tiklash hammasini boshidan boshlashni talab etardi. Kompaniya armiyasining yuqori lavozimlari anchadan beri qobiliyatli va yetakchiligiga askarlar u qadar ishonmay qo'ygan keksa va muddatli harbiy xizmatchilar bilan to'ldirilgandi. General Elphinstone ularning biri edi. Eng yomoni, Kobuldan fojiali chekinish paytida ko'plab ofitserlar o'z jonlarini saqlab qolish uchun askarlarni tashlab qochgan. Ular esa afg'onlarning qo'lida shafqatsiz o'lim topgandi. Shunisi diqqatga sazovorki, Afg'onistonda jang qilgan mahalliy polklar isyonga birinchilardan bo'lib qo'shilgan. Ost Indiya kompaniyasi yo'q bo'lgani kabi, bir paytlar ulkan va qudratli hisoblangan Hind armiyasi ham zavol topdi. Yevropalik va mahalliy polklar Londondagi harbiy vazirlikka bo'ysunadigan yangi tashkil qilingan Hind armiyasi tasarrufiga o'tkazildi. Bundan buyon barcha artilleriya bo'linmalari yevropaliklarning nazorati ostida qoldi. Qisqacha aytganda, qo'zg'olon tezda bostirildi, lekin isyon davrida britaniyaliklar boshidan o'tkazgan mudhish voqealar ruslarning Hindiston ichki ishlariga aralashishdan hadiksirash vasvasasini kuchaytirib yubordi. Shunga qaramay, ichki dushman yo'q qilindi va Hindiston joriy asrning oxiriga qadar nisbatan tinch hayot kechirdi. Ammo chegara ortida masala umuman boshqacha edi.